Resulümüz aleyhissalatü vesselam Mekke'de doğulup Mekke'de vahiyge ettiler. Mekke-i Mukarreme'de uzatki vahiy nazil oldu. Peygamber bulgenlerden ki gün Risalat vazifesini becerişlikte Resulümüz aleyhissalatü vesselam'a ve sahabelerine cüdeyen katta zulümler kopayıp gitti. Şu derecede kopaydı ki hatta Resulümüz aleyhissalam'da canıge, ümrüge kas kılıçlık geçe hareket kılıçtı. Bana şu payette Allah Azze ve Celle Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'a Mekke'den çıkıp yetişlikke, koçup yetişlikke, canını saklaşlıkke buyurup hicret amelini aşırdılar. Yani koçup gittiler 622. miladi senede. Peygamberimiz aleyhisselam bilen Abu Bakır Sıddık radıyallahu anh'u birge çıkıp gittiler şunda. Birge hicret kıgeller. Abu Bakır Sıddık radıyallahu anh'u ayeti berediler bunu. Hamma vatan hakkında gapirilgen kitaplarda vatan hakkında kim şeyhler, alimler, bütün dünyadaki hamma ulamalarının sohbetlerini görsek mana şu joyini albatta aytib o'tadi. Şu holatni. Yani Resulümüz aleyhissalatü vesselam Mekke'den çıkıp ketayotganlari de toqqa çıkıp borib Mekke tomonga qaradılar. Mekke'ye qarab aytdilar ki ma atyebeke min balad ve ahabbiki ileyye. Mekke bir taş joy, mana Mekke'ye hacıge borganlar kurasılar. Bir taş joy, hamma yo'g'i tog', hiç narsa yo'q unda qarasiz. Bir tomoni cho'l, bir tomoni tosh, shuna tog'likdan iborat. Mana shu joyda ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkaga qarab, "Ey Makka" dedilar. "Sendan ko'ra menga sevimliroq, suyukliroq shahar yo'q" dedi. Makkaga qarab aytibdilar, "Sendan ko'ra menga suyukliroq shahar yo'q. Agar qavmim meni sendan chiqarmaganida, bu sendan boshqa joyni makon tutmas edim" dedilar. Ko'zlarida yosh bilan bu gapni gapirdilar. Mana shu gaplari bizga vatanga bo'lgan muhabbat borligini ko'rsatadi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam shuni bizga tarbiya qilib o'rgatdilar. O'zlari o'z ixtiyori bilan chiqib ketmasliklari, agar qavmi chiqarib yormaganda, Alloh mana shunga izn bermaganda, Rasulimiz alayhisolam "Men seni tashlab chiqib ketmas edim" deyapti. Makkaga qarab gapirdilar. Demek musulmonda albatta o'zini yashagan joyida bo'lgan muhabbat bo'ladi. Sahobalar Makka'dan Madinaga kelganlarida hammasi musofir bo'lib mahzun bo'lib qoldilar. Chunki vatanini tashlab keldi, yurtini tashlab keldi, oson emas edi. Rasulimiz alayhisolatu vasallam muhojirlar bilan ansoriylarni Alloh uchun bir-biriga do'stlashtirib qo'ydilar. Qanday qilib bo'lsa ham muhojirlarni ko'ynini oldilar. Oyisha onamizdan rivoyat qilinadi. Oyisha onamiz aytadilarki, o'sha Madinaga ko'chib kelganlardan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, Oyisha onamizning otalari, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalari, qaynotalari kasal bo'lib qoldi va Hazrati Bilol radhiyallohu anhu ham kasal bo'ldi. Kasal bo'lganda bilasizki, musofirda yurganlar bilasizlar buni, ko'p musofirchilikda eng odamni vatanini sog'inib ko'ziga yosh keladigan payti musofirchilikda bemor bo'lish. Musofir yurtda bemor bo'lishlikdan Allohni o'zi saqlasin azizlar. Mana shu holatda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'sha joyda istimada turib aytgan gaplarini Oyisha onamiz aytadilar. Abu Bakr aytdilarki, bir she'r bayt qilib aytdilar. Uyimda bo'lsa edim jon chiqar mahal, poyabzal ipidan yaqindir ajal deb shu gapni gapirib o'rardilar. Qani edi hozir jonim chiqayotganda uyimda bo'lsam deb. Endi tasavvur qiling. Madinai Munavvara payg'ambarimiz alayhisalom birga turibdi, vahiy nozil bo'lib turibdi. Lekin insonning fitrati baribir vatanga intilar ekanda, shu holatda turib ham Abu Bakr Siddiq qani edi jon chiqayotgan mahalda uyimda bo'lganimda deb yig'ladilar. Orqasidan Hazrati Bilol radhiyallohu anhu istima kirdi, keyin istima pasayib gandan keyin yig'lab turib Hazrati Bilol, "Taqdirimni erur bilmasman, ey voh, boshimga ajaldan kelurmi sipoh. Bir kecha bo'lsa ham ona vodiyim qo'ynida yotsaydi mehribon Alloh, qonib ichsam erdi shaffof suvlarin. Qani edi tashlasam unga bir nigoh" deb yig'ladilar. Bu Hazrati Bilolning gaplari azizlar.
Ayşe anamız aytibdilar. Qarang, Hazreti Bilal radıyallahu anhu, birinci muazzin. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bilen ham sohbat bo'lib turibdi. Lekin hiç kim bu joyda bularni tanqid qilmadi ki, sen qanaqa odamsan, qanchaligim noshukursan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonida turgan bo'lsang, vahiy nozil bo'layotganiga guvoh bo'lib turgan bo'lsang, bu qanaqa degan gap demadi. Payg'ambarimiz alayhissalom bu gapni eshitib, sahobalarini vataniga, yurtiga bo'lgan muhabbatini tabiiy qabul qildilar va orqasidan duo qildilar. Ey Robbim, mana sahobalarimga vatan Makkani suyukli qilganing kabi Madinani ham suyukli qilgin deb duo qildilar. Ularni qalbiga Madinani muhabbatini joylab qo'ygin, Madinani ham vatan muhabbatini berib qo'ygin deb duo qildilar. Mana shu duolardan keyin sahobalar Madinani yaxshi ko'rib qoldilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlari ham Madinani sevib qoldilar. Ko'p yaxshi ko'rdilar. Sahobalar aytadilarki, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam safardan qaytayotganlari de o'sha Madinaga kelishlikda o uzoqdan ko'rganda ot mingan otini yana ham niqtab tezlashtirar ekan. Shu intilar ekanlar ko'proq. Sog'inar ekanlar yurtlarini. Mana shundan ko'rib chiqib ulamolarimiz aytadilarki, albatta vatanni sevish, vatanga ehtirom ko'rsatish bu tabiiy holat. Bu hammamizda bor. Albatta buni qadriga musofir bo'lganlar yetarkan. Vatanidan uzoqda bo'lganlar yetarkan. Oltinxon To'ram bilasizlar juda ulug' zot bo'lganlar. Mana shu bizning yurtimizdan ketib Madinai Munavvarada uzoq yillar Qur'on ilmidan dars berganlar. Masjidda o'tirib vaz qilganlar. Birinchi bo'lib Qur'onni turkiy tafsir tilimizda yozganlar. Oltinxon To'ra hazratlarini turkiy tafsirlari bor, yani o'zbek tilida birinchi yozilgan Qur'on tafsiri. Mana shu zotni haqlarida Madinaga borganimizda o'sha yerdagi ham yurtlar aytib berganlar. Oltinxon To'ra hazratlari Qur'ondan tafsir o'qir ekanlar sahobalarga. O'qiyotganlarida mana shu jannat sifatlari kelsa, ya'ni jannatda o'sha anhorlar oqib turadi, meyvalar g'arq pishib turadi, uzum toklar bo'lib turadi degan gaplarni o'qiganida bir yig'lab olar ekanlar. Bir yig'lab olar ekanlar. Shogirdlari bir kuni so'rabdilar: "Ustoz, nega Qur'onda do'zax haqida kelgan oyatlar kelganda yig'lamaysiz? Boshqa hukm oyatlar kelganda yig'lamaysiz-da, ayni jannat sifatini o'qiganda doim yig'laysiz. Nega bunday qilasiz?" deganda Oltinxon To'ra hazratlari yig'lab turib aytgan ekanlarki, Qur'ondagi jannat sifatlarini o'qiganda vatanim esimga kelib ketib yig'lab yuboraman degan ekanlar. Ayni mana shu bizni yurtni, mana shu Mavarounnahrni gapirayotgandek bo'lar ekanda, endi haqiqatda ham mana zilol suvlar, salqin joylar, meyvalar, shu jannat sifatini o'qiganda birdan vatanlari esiga kelib ketar ekan. Holbuki Rasulimiz alayhissalomning ravzalari yonida o'tirib. Bu Alloh bergan narsa azizlar. Hech qachon vatanda bo'lgan muhabbatini qalbimizdan sug'urib chiqarib olmaydi hech kim. Zamonlar o'tib boraveradi, tuzumlar o'zgaraveradi. Hamma yo'q bo'lishi mumkin. Bu vatan nimalarni ko'rmadik? Chingizxonni bu yoqqa qancha qirg'in barotlarni boshdan o'tkazdi bu xalq. Dahriylik tuzumini boshimizdan o'tkazdik. Lekin vatanga bo'lgan muhabbat hech qachon so'nmaydi. Chunki vatan bu har bir insonni qon-qoniga singib ketgan, Allohning bergan eng katta ne'matlari. Shuning uchun ham biz albatta vatanni sevishligimiz, vatanga fidoyi